أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين. الصلاة والسلام على رسوله محمد وآله وأصحابه أجمعين. Bütün hamd sanalar, maqtash ve alqışlar alemlerin Rabbi Allah'a olsun. Bütün yaxşı akıbetler hoşyarlarga olsun. Salat, salam, aman ve esenlikler, kollaş ve destekler hemisi bu Allah'ın peygamberi, bizning rehberimiz Muhammed Aleyhisselam'a, onun ailesiga, onun sahabelerine ve onun yoludan mangan yoldaşlarga olsun. Amin. Esselamu aleyküm kaderlik Şarkı Türkistanlık karindaşlar. Bugünkü sohbetimiz Sure Bakara 61. ayetten bulundu. Allah subhanahu ve teala bu ayeti şundaq deydi. Bismillahirrahmanirrahim. Ve iz kultum ya Musa len nasbira ala ta'amin vahidin fad'u lana rabbaki yukhrij lana mimma tunbitul ardu min baqliha ve qithaiha ila ahiril ayet. Allah subhanahu ve teala ehli kitapqa hitap qılıp şundaq deydi. Ey ehli kitap, sizlar Musa aleyhisselam zamanında Musa aleyhisselam'a şundaq hitap qılğandılar. Ya Musa, biz birlam tamakka sabr qılamaymiz. Rabbinge dua qılgın ki, biz üçün ziminning köktatlarından çıkarıp etsin. Terhemek olsun, samsak olsun, buğday olsun, maş olsun, piyaz olsun. Qandaq köktat olsa biz aş burun Mısır'da yep ügengen yüzümüzden milli tamakımızını yaxşı görürüz. O terencibel büdüne her gün asmandan düşken bilen biz yep bakmagan tamak kündü bir xil tamak yemdi dep Musa aleyhisselam itiraz etti. İtiraz etkendikin Musa aleyhisselam dedi ki: "Etestabdiluna allazi huwa adna billazi huwa hayr?" Hazır kulağınlarda bağ boğan en yaxşı tamakni en tüven narsalarga tegishni xohlamsizlar? Hazır yavatgan menne selva Allah Taala tarafidan yaratılıp sizlarga tushirilgan tamak bo'lsa, ilahiy tamak bo'lsa, buni yerdan chiqqan ko'ktatlar bilan etilgan en tüven darajadagi tamakka tegishamsizlar? Ehbeto Misrın. Undaqda Misrga qaytanglar. Misrda deganinglar bor. Yep ügengen hamma narsani bor. Ama Mısır'da kulluk mu var? Allah sizlerini Mısır'daki kulluktan qutqazdı, azatlık verdi, ilahi tamak verdi. İlahi tamakni yaratmaysizlar. Yani burunqi milliy tamaklarni sığınan bolsanglar, kullukka qaytib ketinglar Mısırga. Dedi. Diyalog mushundaq bo'ldi. Ama neticede nima bo'ldi? Va duribat alayhimud dillatu vel maskana. Bunu degan Musa aleyhisselam va bunu degan kishilarga zillat ve meskenet tamg'urilib ketdi. Allah sizni izzetga chiqay desa, mustaqillik beray desa, agar shu qo'saqni deblam, tamoqni deblam, shundoq payg'ambarga itoatsizlik qiladigan bo'lsanglar, sizlarga xorliq yar bo'lsin. Meskenet yar bo'lsin deb Musa alayhissalom shundoq dedi. Yana bular Allah Taala tarafidan kelgan bir g'azab bilan qaytdi. Neticede g'azabni qo'lga keltirdi. Allohning rahmatini emas, Allohning g'azabini qo'lga keltirdi bular. Nima uchun? Musa alayhissalomning rahbarligida, Harun alayhissalomning rahbarligida, Yusha alayhissalomning rahbarligida, 3 payg'ambarning rahbarligida bu insonlar eng oxirisi kelganda Allohning g'azabiga uchradi. Chunki bular Allohning oyatlariga kafir bo'ldi. Ve peygamberlerini ötüretti. Haksız halde. Yani şunun için ki bular asi oldu. Allah'a asi oldu. Peygamber'e asi oldu. Ve kanu ya'tadun. Haddini aştı. Dep Allah subhanahu ve teala Beni İsrail'den boğan Musa aleyhisselam'ın kavmini muşundaq tarifleydi.
Qarindoshlar, bu oyatni nima uchun bugungi suhbat temiz qildik degan vaqtda meni ansirtayotgan bir ahvol bor bu oyatni his qilgan. Ya'ni bulardagi zillat va maskanat ularga tamg'urilib ketdi-ya. Shuningga diqqat chekishimiz lozim. Diqqatimizni shuningga berishimiz lozim. Zillat degan zot xorliq. Xorliq degan qarindoshlar, zillat tamg'usiga vaqtida hech qachon izzat deb qilinmaydi. Zillat izzatning ta'tiri. Aziz o'g'ilmaydi. Har qanday yerda xorliq qiladigan bir ish bo'ladi. Ash haqlimi? Peygamberning avlodi turg'uluq. İçidən şunchalar jiq payg'ambar turg'uluq, xorliq qiladilar. Nima uchun? Payg'ambarga osi bo'ldi, Allohga osi bo'ldi, bunda xorliq qildi. Bu xorliq tamg'isiga vaqtida shu dunyodagi eng rezil millatga qululab qoladigan ish qiladi. Endi bu oyatni suhbat temiz qilishimizning sababi qarindoshlar, mushu millat bilan biz Sharqiy Turkistonning xalqi orasida bir o'xshashlik bormidi? Aşk fahmi Musa alayhissalomning qag'ishiga ketgandek, Alloh tarafidan zillat va maskanat tamg'isi yegandek, bizning hozir qiliqlarimiz o'xshab qaraganda, bizga zillat va maskanat tamg'isi yeb ketgan bir millat o'xshamamdiq degan bir his tuyg'u kelib, buni millatim bilan birga o'rtoqlashgim keldi. İnşallah undaq emasdi. Biz onunğa o'xshamasmiz. Allah saqlasın, Allah öz panoyida saqlasın. Zillat va maskanat tamg'isi yeb ketgan millatga o'xshab qolishdan Allah saqlasın. İnşallah bu o'ylaganimda xato chiqaman-da. To'g'rilab qolsa-chu degan bir endisha bilan, shuning uchun millatimning samiga salay deb bu oyatni suhbat temiz qilishimning sababi shu qarindoshlar. Endi tushunish uchun bu oyatning sababi nuzuli, arq ko'rinishlari qarab baqqan vaqtimizda qarindoshlar. Bu oyat Musa alayhissalomning qavmini oldi. Bilimiz zamanimiz Musa alayhissalomning qavmi Fir'avnning quldi. Fir'avn bu millatning er kishilarini o'ltirdi, ayollarini qul qilibdi. Xalqanni o'ltirdi, xalqanni asdi, xalqanni satdi. Qotandagi hayvondan hech qanday farqi yo'qdi Bani Isroilning Fir'avnning qulida. Musa alayhissalomni Allah payg'ambar qilib Fir'avnga evatdi. Musa alayhissalom zaten Fir'avnning sarayida cho'ng bo'lgan bir payg'ambar. Keyin o siyosatni Fir'avnning sarayida yurganda, keyin bir xatolik bilan qochdi. Shuayb alayhissalomning yoniga bordi, u yerda tarbiyalandi bir payg'ambarning qo'lida. Shuayb alayhissalomning qizi bilan to'y qilgandan keyin Allah qayta Misrga evatdi. Sen millatni qutqazmasang bo'lmaydi deb. Bu nimaga o'xshaydi desa, ikki Uyg'urni Allah sen berib shu Xitoyga qayt, ashada Xitoyga tarbiya qilib, Sharqiy Turkistonlikni Xitoyni islomga da'vat qilib, Sharqiy Turkistonlikni islom yo'li bilan qutuldimsan bo'lmaydi degandek gap. Musa alayhissalom bilan Harun alayhissalom ma'qul dedi, Allohning amri bo'yicha Fir'avnning oldiga bordi, u yerda dinga da'vat etdi, Fir'avn bilan janjal bo'ldi, tahdid u bu derken oxirida Musa alayhissalomning qavmi Fir'avnning qo'lidagi qavm Musa alayhissalomga iymon etdi. Chunki u yerdagi zulm, u yerdagi irqiy qirg'inchilik rost haqiqatan bo'layotgan bir irqiy qirg'inchilikdir. Bular zulm ostidagi vaqtida, irqiy qirg'inchilik vaqtidagi ostida Musa alayhissalomga itoat qildi, iymon etdi. Bu iymonning sharofati bilan Allah bularga ozodlik berdi. Ya'ni bularni Fir'avnning qo'lidan ozod qildi. Ta shu qaçılgan vaqt kelgan vaqtda oldiga dengiz chiqib qoldi, orqadan Fir'avnning askarlari Musa alayhissalom dengizni bir udhas bilan, bu Allohning amri bilan bo'ladi, dengiz yerildi. Musa alayhissalom qavm bilan o'tdi. O'tib bo'lgandan keyin Fir'avnning askarlari dengizni o'tirishchaqda dengiz asliga kelib, hammasini suv bilan g'arq qilib o'ldirib etdi. Shunday qilib bular Fir'avndan qutuldi, Misrdan qochdi. Qochib chiqqandan keyin Alloh taolo bularga Udkhulul ardul muqaddasatallati kataballohu lakum deb oyat nazil qildi. Ey Bani Isroil, sizlar Baytul Muqaddasga kiringlar. Va Amaliqlar yashaydi. Mushu sizlar burun
Şu Yakup aleyhisselam sizlar Mısırga hicret qilishdan burun Yakup aleyhisselam batdı bu yerda. Şu atanlı Yakup aleyhisselamning makani şu. Sizlar Beytul Muqaddasga kiringlar deb Amaliqlar bilan jihad qilish emrini e'lon qildi. E'lon qilgandan keyin bular unimadi. Ular bek kuchli, bizning kuchimiz yetmaydi deb. Halbuki kirgan bo'lsa, Tih cho'lidan Beytul Muqaddasga minib boradigan bo'lsa 8 soatda boradi. Bular shu jihad emrini ko'zga ilmag'achqa, payg'ambarga itoat qilmag'achqa 40 yil cho'g'ilib yurdi. Musa aleyhisselamning ömrü yetmedi. Musa aleyhisselam şu Tih cho'lida vafot etdi. Vafot bo'ldi. Anadaki ularga Harun aleyhisselam rahbarlik qildi. Harun aleyhisselamning gapi bo'lmadi va Harun aleyhisselamning ömrü o'tdi, vafot bo'ldi. Eng oxirisida ko'nlar o'lib, yangi tug'ilgan avlodlar cho'ng bo'ldigan vaqtchi va Yusha aleyhisselam qoldi. Yusha aleyhisselam yoshlarni boshlab Beytul Muqaddasga urush e'lon qildi. Yusha aleyhisselamning qo'li bilan Beni İsrail musulmonlari g'alaba qildi, Beytul Muqaddasga kirdi. Endi Allah Tih cho'lidagi insonlarni bizga tushundirgan vaqtda bu insonlar nima deganda Firavndan qutulib, Tih cho'liga kelgan vaqtda Musa alayhisalomga nima deb e'tiroz bildirganda, biz Misrda mandaq tamoq yegimiz kelganda, miyada o tamoq yo'q ekan. Alloh tushirib bergan mannas va salva tamoqidan zerikib ketdik deb tamoq masalasini bahona qilib payg'ambarga osiy bo'lgan. Hozir bizningki nurg'un Uyg'urlarimiz Xitoyning jangyusi yo'q, Xitoyning achchisi yo'q, tamoqni yegimiz kelmadi deb, vatandagidek tamoq yeb oldi deb Xitoyning bijmillarini ishlatib tamoq etgandek, ma'lumi o'zini qul qilganlarning tamog'idan sig'inib ketgandi. Shuning bilan bu yerda bu xalqninki payg'ambarga osiy bo'lib 40 yil jangalda o'tkazib o'tganligini Allah bu yerda tilga olib, mush isyonining tufaylidan Alloh ularga zillat va maskanatni tamg'ilabdi deydi qarindoshlar. Endi qissa bek uzun. Meni anlatib bo'lmaydi. Bu shadiki zillat va maskanat nima edi deb buni tushunish to'g'ri kelganda, zillat degan xorliq. Xorliqni qabul qilish. Xor yashashni harammaydigan bo'lib qolish. Meyli düşmanning mamlakatida yashasin, meyli do'st yorlarning mamlakatida yashasin, do'stlar tarafidan xor ko'rilish. Shunday bir oqibat zillat degan. Masalan, biz Sharqiy Turkistonlikning ko'zimizda Xitoydami tuvan bir millat bo'lmaydi. Sifat jihatda bo'lsin, insonlik jihatda bo'lsin, axloqiy jihatda bo'lsin. Endi o'zimizga solishtirib deymizmi? Xitoydami bir tuvan millat bo'lmaydi. O'zimiz ko'rib yaratmaydigan shu Xitoy millatiga qululab qoldik. Nima uchun qululab qoldik? Chunki zillat ruhimizga yerlashib ketgachga. Xor bo'lib yashash, xorliq kunash ruhimizga yerlashib ketgachga, Xitoyning qulida yashashni harammaydigan, eg'i kelmaydigan, numus qilmaydigan holga kelib qoldik. Bu zillatni qabul qilgandan keyin nima keladi keyinidan? Anki maskanat keladi. Maskanat degan harakatsizlik. Sukunat yiltizdan chiqadi, maskanat degan miskinlik, harakatsizlik. Faoliyatsizlik. Shunchalar zulm bo'lyapsimi, shunchalar irqiy qirg'inchilik bo'lyapsimi, bir turlik harakat qilmaydigan jim turib olish. Hatto bu mumkinmi? Xitoy qarshi tug'il bo'lamdi. Mustaqillik degan gap mumkinmi deydigan? Shunday xiyollar bilan harakatsiz bo'lib olish. Deyliki mumkin emas deydi. Xitoy qarshi turish, mustaqil bo'lish mumkin emas deydi. Mumkin emas bo'lgan bo'lsa, shu Xitoyga qarshi turmay yashash durustmi? Shu ishg'oliyatni qabul qilish, zulmni qabul qilish, irqiy qirg'inchilikni qabul qilish insonga yarashamda. Biz bu inqilob yo'lida
Xitoyga kuchimiz yetmadimi deyli, hech ish qilolmadik deyli. Agar mushu yo'lda o'lib ketsak, hech ish qilolmay o'lib ketsak, Xitoyga qarshi turaman deb, yani o'zimizni qutqizamiz oxiratda. Ya Alloh deydi-ki, ey bandam, qulog'ingdan kelganini qildim Xitoyga qarshi. Millating uyg'onmagandan keyin, dunyoning sharoiti shundoq bo'lgandan keyin kuching yetmadi. Qulog'ingdan kelganini qilganliging uchun afv qildim deydi Alloh. O'zimizni qutqizamiz. Agar bahona ko'stib desakki, u bek kuchli, bizning zodi kuchimiz yetmaydi. Kuchimiz yetmagan ishga ömrimizni uningga sarf qilmadik. Bakadim baka aplashmaydigan ishning keyindan jugumidik desak, u o'zi qabul qilmaydi Allohning oldida. Bizning bu dunyodagi vazifamiz qo'limizdan kelganini qilish, irodamizni o'rtaga qo'yish. Ya'ni qulluqni xohlamaydiganligimizni, zillatni, xorliqni xohlamaydiganligimizni o'rtaga qo'yish. Irodamizning qulluqqa qarshi ekanligini, ishg'oliyatga qarshi ekanligini isbotlash. Bizning vazifamiz bu. Allohga va'da beraylik. Agar Allohning digini bo'yicha ittifoqlashib bu yerga kelsanglar, az bo'lsanglarmi g'alaba qilasizlar. Nusrat ato qilaman. Nurg'un az sonliq insonlar, ko'p sonliq insonlardan ustidan g'alaba qilgan misollar bek ko'p deb Qur'onda jiqyadi deydi. Kam min fi'atin qalilatin g'alabat fi'atan kaseeratan bi'iznillah. Allohning izni bilan nurg'un az sonliqlar, nurg'un ko'p sonliqlarni yenggan, g'alaba qilgan ishlar bek jiq deydi Qur'on. Allah shundoq deb turibsa, biz kuchimiz yetmaydi, bu mustaqillik mumkinmi, mumkin emasmi deb tartishib o'ltirish, hatto inqilobchi deb atalganlarning o'tirisida tartishib o'tirish va zillatning belgisi qarindoshlar. Ya'ni ruhimizdagi qululab ketganlikning belgisi. Qulluq ko'nib ketgan odamlar ozodlikni nima qilmaydi, xohlamaydi. Meni ozod qilib yetib qolsa, mening hech nimam bo'lmas, nerdan jon boqaman, nerdan qo'sqimni to'g'izim deb qul xo'jayin neydi etgandan keyin ozod qilib, qandoq jon boqishning g'amini qilib, qulluqni ayrılg'isi kelmaydi. Shunga o'xshagan mustaqillik desa beshag'raydigan, Xitoyga qarshi harakat desa beshag'raydigan ish agar bir millatda bo'lgan bo'lsa, buningki psixikasidagi va ruhiy holatdagi bu diniy atalg'isi zillat va maskanatdan bo'ladi. Xorliqni qabul qilish, xo'rliqqa ko'nib ketish va uning natijasidan kelgan harakatsiz qarshi turmaslikni odat qilib olish. Zillat va maskanat shu qarindoshlar. Mana Bani Isroilning beshiga tushgandan keyin minglarcha yil xorliqda yashadi. Endi buni zillat maskanatni endi biz yo'qmiki deyli desak, biz degan Uyg'urlar, musulmon, ulug' millat, undoq millat bu bizda yo'qmiki desak, hozirgi kunda mushunchalar irqiy qirg'inchilik ostida turibmi harakat qilamaganligimizga qarab, hala xil yomon degan odamlar, "Voy qarka, bu mumkinmi? Bu Xitoyga qarshi turish kuchimiz yetami? Bu quruq xiyol emasmi bu?" deb xil dindor odamlarning og'zidan chiqib qolishi insonni endişelendirdi qarindoshlar. İnsan degan, normal bir musulmon degan, kuchim yetsa yetdi, yetmasa mushu o'ldi, o'lay bo'ldi, o'lay. Nomusni, zillatni va maskanatni qabul qilib yashagandan, xorliqni va qulluqni qabul qilib yashagandan bo'ldi, o'lay deydi normal bir musulmon. Olim bo'lib ketish kerak emas. Normal vijdoni va iymoni va axloqi joyida bir inson mandaq zulmga qarshi turgandan o'lay, eng az Allohning oldida bir yuzim yo'riq bo'ladi, ey Alloh, mushundan qarshi turib o'ldim degan bo'ladi deb qaraydi. Ammo bizning har o'qigan odamlarimizni mumkin bo'lamdi deb mustaqillik yo'lida mangdiganlarni masxara qiladigan, kichik ko'radigan ishlar umumlashib ketdi ya bizning millatda. Mushu ahvolni ko'rib qarindoshlar, shu Bani Isroilga urilib ketgan zillat maskanat tamg'isi bizga urilib ketgan bo'lsa qandoq bo'lar? Mushu bir xalqimizga o'ylash baqsa ekan deb bu suhbatning temas qildim. Endi
Muş Ramazanda turibdi qarindoshlar. Agar mushu niyat bilan ey Alloh bizga zillat va maskanat tamg'asini urib etgan bo'lsang, biz tavba qildik Allohim. Biz unda tamg'ani yeyishni xohlamaymiz. Bu tamg'ani bizdan ko'tarib et deb, mush Ramazonda tavba qilish, istig'for aytish bizning vazifamiz. Allohga yalvarish bizning vazifamiz. Mush Ramazonning o'tirdiki 10 kuniga kelib qoldik, mag'firat zamoniga. Allohning qanday gunohimiz bo'lishidan qat'iy nazar mag'firat qiladigan bir zamoniga kelib qoldik. Mush zamonda qarindoshlar, o'zimizning namidan, ota-onamizning namidan, ajdodimizning namidan, ash vatandagi yo'yilib ketgan, ash vatandagi zulm ostida islomsizlikdan Xitoyga osmolovlab ketib qolgan shu bechora mazlum xalqimizning namidan Allohga duo qilaylik, Allohga tavba qilaylik, Allohga istig'for aytaylik. Bo'lapmi mush zillat, maskanat tamg'asini o'g'an bo'lsang Alloh buni ko'tarib et deb yalvaraylik. Agar shundoq shu tamg'a urilib ketib qolgan bo'lsak, Alloh ko'tarib etishga qodir. Yana bir oyatda deydi: "Duribat alayhimud dillatu va ba'u bighadabin minallohi va duribat alayhimul maskana illa bihablin minallohi va hablin minan nas." Mushunda zillat va maskanat tamg'asi urilib ketgan vaqtda Allohning jipi, Allohning og'amchisi bilan qutulg'uli bo'ladi bo'lishdan boshqa ish bilan qutulg'uli bo'lmaydi deydi oyat. Ay zillat va maskanat tamg'asidan qutulishimiz uchun Allohning yo'lida menishimiz shart. Mangan vaqtimizda Alloh qutuldirdi, bo'lmasa qutuldirmaydi. Agar bu meningki xiyolim bo'lib qolib, agar unda bo'lmay biz zodi isl millat bo'lib qolgan bo'lsak, zillat va maskanat tamg'asi yemagan bo'lsak, agar mushunda duo qilsak, uning hech nimaga ziyon olmaydi. Allah deydi ki, ama bendem zillet meskenet tamg'asi yemay turib, manda duo qilgan qaraganda zillet meskenet tamg'asi yeyishdan qo'rqadi ekan, men bu millatga bundoq tamg'ani ummay deydigan texmi yaxshi bo'ladi. Shuning uchun qarindoshlar, mush Ramazonda duo qilaylik. O'zimizni qutuldirish uchun duo qilaylik. O'zimizning baxtli bo'lishimiz uchun, o'zimizning baxtimiz uchun, bola chaqalarimizning baxtimiz uchun duo qilaylik qarindoshlar. Ramazonni bekor o'tkazib o'tmaylik, duo zamoni. Yana birga qarindoshlar, bu Ramazonda bir g'oya tiklaylik. Ya Alloh, men o'lib ketadigan vaqtimda Payg'ambar alayhisalom debdi, mush zulmga qarshi jihad qilmay, urush qilmay, yoki urush qilishni planlamay o'lgan odam iymonsiz o'ladi debdi Payg'ambar alayhisalom. Men shu iymonsiz o'lib qolmaslik uchun men agar Xitoyga qarshi bir urush qilishni xohlayman, fursat bo'lsa urush qilib shahid bo'lishni xohlayman. Agar fursat bo'lmay qolib qolsa, shu yo'lda jon berishni xohlayman deb o'zimizni shu Xitoyga qarshi harakat qilish, mustaqilligimizni asliga keltirish harakatiga atab baqaylik duolarimizda. Alloh qalbimizga shunday kengchilik beradi-ki, qalbimiz kengrigan vaqtda ustimizga yuklangan yukvag'u, qo'rqinch yuklari, endish yuklari, o'zimizni kichik ko'radigan yuklar va men bu ishning ostidan qanday chiqa olayman, qanday qila olayman, bu ish mening qo'limdan kelamdi deydigan shunday bir yuklar va shu yuklarning hammasini Alloh ko'tarib o'tib, hech kim qolmasa o'zim yolg'iz mana bu yo'lda deydigan holga kelalaymiz inshaalloh. Alloh hammamizga hidoyat bersin, to'g'ri yo'lga boshlasin qarindoshlar. Hammamizni Allohga yaramliq bandalardan, Muhammad alayhisalomga yaramliq ummatdan qilaversin. Sharqiy Turkiston xalqini mushu dunyodagi normal insonlar qatorisidan yer berib, mustaqil Sharqiy Turkistonimizda qaytadan mustaqil yashashga nasib qilsin. Yaşagan müddetçe İslamiyet'in ölüdüğün çağımızda iman ve tövbeden ayırmasın. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.